Assalomu alaykum. O'tgan kun davomida jahonda ro'y bergan eng asosiy voqealar va yangiliklar sharhi bilan kundalik xabarnomamizda tanishtirishda davom etamiz. Hamas tinchlik bo'yicha AQShning rejasini qabul qilgani haqida xabarlar tarqalayotgan bo'lsa-da, G'azodagi vaziyat o'ta og'irligicha qolmoqda. Hamas ta'siridagi G'azo sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, urush boshidan buyon bo'lg'ada vafot etgan falastinliklar soni 38193 nafarga yetgan. 276 kundan buyon davom etayotgan urush davomida 88 mingdan ortiq falastinliklar yaralangan. Oxirgi bir kun davomida Isroil armiyasi 3 hududda hujum uyushtirgan va kamida 40 kishi halok bo'lgan. TRT xabariga ko'ra, urush boshidan buyon 21 mingdan ortiq bolalar bedarak yo'qolgan deb hisoblanmoqda. Ayni damda Falastinning Isroildan tashqari yagona chegaradosh qo'shnisi bo'lgan Misr G'azo bilan chegarada yerosti chegara to'siqlari qurishni rejalashtirmoqda. Times of Israel xabariga ko'ra, Misr tomoni Isroil hukumatini agar Hamas tinchlik kelishuvini qabul qilib, o't ochish rejimi to'xtasa, Qohira AQSh bilan hamkorlikda G'azo chegarasida yerosti to'siqlari qurilishidan ogohlantirgan. Misrliklar shu tariqa G'azodan kontrabanda tovarlari va qurollar o'tkazilishining oldini olmoqchi. Fransiyada parlament saylovlarida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan so'l partiyalarining yangi xalq fronti koalitsiyasi yetakchisi Jean-Luc Mélenchon milliy kengashga saylovning dastlabki yakunlari e'lon qilingandan so'ng Falastin davlatchiligini tan olish zaruriyati haqida gapirdi. Bizda yangi xalq frontidan bosh vazir saylanadi. Ko'p narsalarni farmon bilan hal qila boshlaymiz. Xalqaro darajada Falastin davlatini tan olish bo'yicha kelishishimiz zarur bo'ladi degan Mélenchon. U shuningdek mamlakatda o'zgarishlar zaruriyati haqida ham gap ochgan. Fransiya albatta erkaklar shovinizmi, irqchilik, islamofobiya, antisemitizm va har qanday dinga nisbatan nafrat sahifasini yopgan yangi Fransiyaga aylanishi kerak degan so'l koalitsiya yetakchisi. Fransiya parlamentiga o'tgan saylovlarda birorta partiya 577 kishilik yangi parlamentda ko'pchilik joyga ega bo'lish imkonini beradigan 289 ta joy uchun ovoz to'play olmadi. Yangi xalq fronti yetakchilaridan biri Jean-Luc Mélenchon allaqachon o'ng partiyalar yoki Macronning markazchilar bloki bilan koalitsiya tuzish imkoniyatini rad etib bo'lgan. Milliy birdamlikdan Le Pen ham shunday bayonot bilan chiqish qildi. Rossiya Ukrainaga yopirilma raketa zarbalari yo'lladi. Raketalardan biri Kiyevdagi bolalar shifoxonasiga kelib urilgan. Butun Ukraina bo'ylab Rossiya raketasi zarbalari oqibatida qurbon bo'lganlar soni 36 nafarga yetgan. 200 ga yaqin odam yaralangan. Qurbonlar xotirasiga Kiyev va Kriviy Rih shaharlarida 9 iyul kuni motam deb e'lon qilindi. Kiyev meri Vitaliy Klichko raketalardan biri Shevchenkovo rayonidagi bolalar shifoxonasi binosiga kelib urilganini ma'lum qildi. Ohmaddet onalar va bolalar shifoxonasi bo'limlaridan biri shikastlangan. Ohmaddetda 2 jarrohlik amaliyoti o'tkazilayotgan bo'lim vayron bo'lgan. Ukraina sog'liqni saqlash vaziri Viktor Lyashko Ohmaddetda qurbonlar borligini xabar qilgan. Rossiya raketasi kelib urilgan binoda bemorlar shahardagi boshqa tibbiyot muassasalariga evakuatsiya qilinmoqda. Rossiya qo'shini bolalar shifoxonasiga maqsadli zarba berdi degan Ukraina prezidenti ma'muriyati rahbari Andrey Yermak. Bu zarba tinch aholi ustiga yo'llandi. Infratuzilmalar bo'ylab zarba berildi. Butun dunyo bugungi terror oqibatlarini ko'rishi, bunga faqat kuch bilan javob qilinishi kerak degan Yermak. Shvetsiya o'zining yangi milliy xavfsizlik strategiyasida Rossiyani eng jiddiy tahdid sifatida belgilab oldi. Shvetsiya hukumatidagilar ayni paytda vaziyat 2-chi jahon urushi yakunlangandan buyon Shvetsiya uchun eng xavotirlisi ekanini ta'kidlagan. Rossiya bizning milliy xavfsizligimiz uchun eng yirik va eng jiddiy xatar bo'lib turibdi degan mamlakat mudofaa vaziri Pol Yonson. U shuningdek KXDR va Eron Rossiyani Ukrainaga qarshi urushda faol qo'llayotganini qayd etgan. Shvetsiya NATOga a'zo bo'lgandan so'ng Rossiya ularning sun'iy yo'ldoshli tarmoqlar ishini barbod qilayotganini ham ta'kidlagan. Shvetsiya tahdidlarning oldini olish uchun o'z qurolli kuchlarini mustahkamlashga, portlar, yo'llar, temiryo'l tarmoqlari, kasalxonalar va boshpanalarni takomillashtirishga kirishgan. Qurollikning 15 ming kilometr elektr uzatish liniyalari bor. Ular mamlakat shimolidagi sanoat markazlarini janubdagi eng asosiy shaharlar bilan bog'laydi. Kabellar qalin o'rmonlar orqali o'tadi. Bu esa Yevropaning boshqa davlatlariga nisbatan tarmoqni diversiyalash uchun zaif holatga keltiradi. Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Jinping Vengriya bosh vaziri Viktor Orban bilan uchrashuv chog'ida barcha tomonlar Ukrainada o't ochishning to'xtatilishidan manfaatdor ekani, biroq yirik davlatlar ijobiy energiya namoyon eta boshlagandagina bunga erishish mumkinligini ta'kidladi deb yozadi Sinhua axborot agentligi. Agentlik xabariga ko'ra, Si Jinping va Viktor Orban Ukrainadagi krizisni batafsil muhokama qilgan. Vengriya bosh vaziri Kiyev va Moskvaga tashrifi borasida Xitoy yetakchisini xabar qilgan. O'z navbatida Xitoy Xalq Respublikasi raisi Orbanning sa'y-harakatlarini yuqori baholab, Xitoy pozitsiyasi haqida so'zlab bergan.
Sinhua agentligining yozishcha, Si Jinping o't ochishni to'xtatib urushni yakunlash, siyosiy yechim topish barcha tomonlar uchun manfaatli ekanini ta'kidlagan. Uning so'zlariga ko'ra, ayni paytda jangovar harakatlar zonasi kengayishi, urush yanada avj olishining oldini olish, vaziyatni imkon qadar sovutishga bor diqqatni qaratish kerak. Xalqaro hamjamiyat tomonlariga to'g'ridan-to'g'ri muloqot va muzokaralar o'tkazish uchun shart-sharoitlar yaratishi yordam berish kerak. Barcha yirik davlatlar ijobiy energiya namoyish etsagina o't ochishning yakunlanishi tezda sodir bo'ladi. Xitoy krizisni tinch yo'l bilan hal bo'lishiga xizmat qiluvchi tinchlik muzokaralarini faol ilgari surmoqda, deyiladi xabarda. Rossiyaning Rosatom korporatsiyasi eng yirik Rossiya-Turkiya investitsion loyihasi Aqquyu AESni qurish uchun o'tkazib bergan pullari xatlovga olingan. Bu haqda korporatsiya rahbari Aleksey Lixachov Rossiya 1 telekanaliga so'zlab bergan. O'zaro hisob-kitob tizimi zarba ostida. Ular pullarni xatlovga olib, muzlatib qo'yishmoqda deb shikoyat qilgan Lixachov. Top menejerning so'zlariga ko'ra, pullarning xatlovga olinishiga Rosatom bilan ishlovchi yuridik shaxslar va banklar o'rtasi zir qatnab yurgan amerikaliklar sababchi. Turkiyada 25 milliard dollarga baholangan va to'liq Rossiya tomonidan moliyalashtiradigan AES loyihasini amalga oshirishga sanksiyalar xalaqit bermoqda, degan Lixachov. Garchi Rosatomning o'zi g'arb davlatlarining cheklov choralari ostiga tushmagan bo'lsa-da, uning bir nechta shoba korxonalari sanksiya ro'yxatlariga kiritilgan. Ularning orasida yadroviy qurilmalarni montaj texnologiyasini ishlab chiquvchi Atomstroy aksionerlik jamiyati va uranni boyitish uchun sentrifugalar ishlab chiqaruvchi Tochmash ishlab chiqarish birlashmasi bor. Lixachovning so'zlariga ko'ra, sanksiyalar va qiyinchiliklarga qaramasdan Rosatom Turkiyada ilk ishga tushiriladigan va rejaga ko'ra 12 million iste'molchini tok bilan ta'minlaydigan AES qurilishini davom ettiradi. Darvoqa, Aqquyudan tashqari Turkiya hokimiyati yana 3 ta AES qurmoqchi. Shuningdek, kichik modullar reaktorlarni xarid qilmoqchi. Reuters xabariga ko'ra, Turkiya energetika vazirligi Rosatomdan tashqari amerikalik pudratchilar, shuningdek, Xitoy va Janubiy Koreya kompaniyalari bilan muzokaralar olib bormoqda.